arzonni degan ideyani olib turib, mana mani videom deb сразу olib chiqmayman. Bugungi mavzuimiz kafolat haqida bo'ladi. Bu mavzuni bekorga man sizlarga video qilmayapman. Ish bor joyda har doim kamchilik bo'lgan. Sizlar bilan shu haqida gaplashamiz. Tushunishingiz uchun aytib o'tishim mumkin. Man sizlarga taqdim etib o'tayotgan mavzular yokida qanaqadir yengilliklarim yokida sizlarga qo'yib berayotgan mahsulotlarimni oldin o'zimni mashinamda test qilib o'tkazaman. Bu test qancha davom etadi? Kamida 6 oy, 7 oy davom etadi. Shundan keyingina sizlarga taqdim etaman. Gapimni isboti uchun Gentra bilan qilgan hamma testlarimni profilga o'tib ko'rishingiz mumkin. Masalan, Tirik avtomobilini ham yaqinda orqa чулок втулка sini, сайлентблок ini birinchilardan bo'lib Mercedes-Benz mexanizmli сайлентблок ka o'tkazdik. Ana endi bilishingiz mumkin, Tirik video sizlarga taqdim qilinishidan oldin 6-7 oy mobaynida testdan o'tgan. Bunaqa ideyalarni biz qayerdan olamiz? Akalar, biza o'zimizning jamoamiz bor, ya'ni Avtobox, Avtomaster, Avtomaster uz shular bilan birlashib turib, maslahat qilib ideya qilamiz. O'sha narsalarni испытание qilish uchun yaqin insonlarimiz mashinalardan yoki kerak bo'lsa, o'sha mashinani o'zini ham sotib olib, sizlar uchun yuzimiz yorug' bo'lishi uchun test drive'larni обязательно qilamiz. Shu sababdan ham birinchilardan bo'lib deb bemalol ayta olaman. Man ayrimlarga o'xshab anundan mahsulotni olib, bundan ideyani olib, aniqdan eng arzoni degan ideyani olib turib, mana mani videom deb сразу olib chiqmayman. Oldin bilganinglardek, 6 oy mobaynida kamida o'zimni testimdan o'tkazib, keyin sizlarga taqdim etaman. Qisqa qilib aytganda, man jamoamga ishonaman.